Davlatimiz rahbari murojaatnomada mamlakatimizdagi tub o'zgarishlar, yoshlarga oid davlat siyosatini yanada rivojlantirishni kun tartibiga qo'yayotganiga alohida to'xtalib o'tdi. Darhaqiqat, yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, mamlakatimiz istiqboli uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga qodir yigit-qizlarni tarbiyalash, ularning muammolariga yechim topish bugun davlat siyosatining asosiy yo'nalishlaridan biriga aylandi. Navbatdagi lavhamiz ham turli vazirlik va idoralarda rahbar xodimlarining yoshlar bilan bo'lib o'tgan muloqotlari xususida. Poytaxt yoshlari Fayzli Toshkent loyihasida ishtirok etishni, IT yo'nalishdagi startaplarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan loyihani tashkil qilishni, shaharda 10 ming daraxt aksiyasini o'tkazishni istashadi. Ularning o'z biznes rejalari, innovatsion g'oyalari, ezgu orzu-umidlari bor. Toshkent shahar hokimining hudud yoshlari bilan uchrashuvi ushbu takliflar, g'oyalar bayoniga boy, qiziqarli, ochiq muloqot tusini oldi. Prezidentimiz tashabbusi bilan boshlangan bu kabi samimiy yuzma-yuz suhbatlar yurtimizda yosh avlodning yaratilgan imkoniyatlardan o'rinli foydalanishi, rag'bat olishi va intilishlarning qo'llab-quvvatlanishida ochiq maydon vazifasini o'tamoqda. Biz yoshlar kelajakdagi o'sha qilayotgan tadbirkorlik bo'yicha bo'ladimi, ilm-fan bo'yicha, ma'rifat bo'yicha o'zimizni rejalarimizni aytganimizda hokimimiz o'zini dilidan samimiy takliflarini, o'zini yo'l-yo'rig'ini berdi. Butun xalqimiz bizga ishonch bildiryapti, muhtaram prezidentimiz ishonchini bildiryapti. Shu ishonchdan to'laqonli foydalangan holda, ilm ma'rifatimizni kuchaytirgan holda biz yoshlar albatta shu ishonchni oqlaymiz degan umiddamiz. Yoshlar masalasiga davlat siyosati darajasidagi e'tibor bugun o'z samarasini bermoqda albatta. Bu yutuqlar ko'lamini kengaytirishda esa shu kabi uchrashuvlar muhim ahamiyat kasb etayotganligini ularning o'zlari ham aytishmoqda. Bu albatta yoshlarda hech qanday to'siqlarsiz o'zlarining ko'nglidagi kechinmalarini, o'zlarining mavjud muammolarini ochiqdan ochiq hokimga e'tiborga havola etish imkoniyatini yaratib berdi. Istardimki mana shunday uchrashuvlar davomli bo'lishini, chunki qachonki o'sha yoshlar ittifoqi yoshlar orasiga kirib boradi, qachonki o'sha jamiyatga yoshlarning ishonchi ortadi, qachonki o'sha hokimlar bilan ular o'rtasidagi doimiy aloqalar yo'lga qo'yilsa, ochiq muloqotlar, uchrashuvlar yo'lga qo'yilsa. Uchrashuvda yoshlar tomonidan bildirilgan barcha takliflar bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berilib, ularning ijrosi nazoratga olinishini uchrashuvning ijobiy natijasi deyish mumkin.